Hurmatli obunachilarimiz, mana sizlar uchun ilk tanishtirib o'tadigan avtomashinamiz VAZ-2106 avtomashinasi. Rangi oq rangda. Ishlab chiqarilgan yili 1996-yil. 03 motor, metan gaz qo'yib qo'yilgan, metan gazi bor. Ichki holatlari. Shinalari ham yaxshi. Saloni, saloni chiqib topilgan, linonim qilingan. Media tizimda bor. Tablo holati. Yaxshi holatdagi. 06. Metan gazi, temir metan, 100 talik. Mashina taglari butun. Zapaskasi ham bor. Tog'i buni kraskasi qanaqa ekan? Rulgan joylari, sepilgan joylari. Ha, endi ozmoz dorozdagi ishqalgan atmatlarni kraska qilingan. O'shanda 100% qorilgan. Kalta yegan joyi yo'q. Ya, buna udar bo'lib kalta yeb nima bo'lgan joyi yo'q. Dokumentida muammo yo'q-a? Yo'q. Hammas joyida. Dokument o'zimning nomimda. O'zingiz nomingizda? Qayerga borishni ham yo'q joyida. Narxini hech bilmagan. Narxi endi bozorda shu 23 million deyapmiz, kamisib sotib olamiz-da. 23 million baho aytilyapti. Bozor ko'targan. Bozor ko'targan. 23 million baho aytayapti, so'rashaveradi. Kamini so'rashaveradi. Kelishilgan holda. Kelishtirib yo'li bilan qilib berasiz, bemalol bog'lanishaveradi. Kelishilaveradi. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan mashinalar uchun Persep mana. Persep so'raganlar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, mana shu Persepga ko'rib o'tasizlar mana. Nomerlari bor, dokumenti bexijolat. Mashina sotilmasa ham faqat Persep. Aka, bu nechta tonnali? 700 kilo. 700 kilo. 700 kilo. Dokumentda muammosi yo'q-a? Yo'q. Balonlar holati yaxshi ekan. Razmerlarni aytib yuborasizmi? 130 ga 190. 130 ga 190 a? Bortlari yig'ilar ekan-a? Ha, yechilar ekan-a? Rashid, mana yetdan pasayadi, ko'tariladi. Tentni olib tashlasa ham bo'laveradi. Ixcham bo'lar ekan-a? Ixcham bo'ladi. Buni narxi nechi bir? 6 million. 6 million kami bor-a? Qanchalar kelishdilar aka? Kelishamizda. Kelishlar. Tushib berasizlar. Akam bilan bog'lanasizlar, kimga Persep kerak bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa. 6 million so'ralyapti, kami bor. Sog' bo'ling aka. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan Niva avtomashinasi. Qiziqqanlar bo'lsa, mana shuni bir ko'rasizlar. Pul topishga tayyor Persep bilan birga. Persep bilan dokumentida muammosi yo'q. 1981-yil mashina. Motor holatlari hozir aka. Ichki holatini ham tartibga keltirib qo'yishgan. Chiroyli qilib qo'yishibdi, egalarini o'zlaridan. Na Persepa. Mol bozorga yoki biror tanasi tosh uchun tayyor mol olib chiqishga. Aka, mashina o'zingizdan-a? Dokumentida muammo yo'q. Hech bir so'ralyapti aka? 35 million kami bor-a? Yo'lida qilib beriladi. Bu qanchaga qiziqishyapti bugun? Yo'q, hali na. Endi boshlandi savdo. Mashina o'zingizniki? Yo'q. Davernis. Davernisdasiz. Ha, muammo bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. 35 ta muammo bo'lmaydi. Ozgina kami bormi kerak 35 ta endi bo'lishni aytsangiz? Qancha o'tib berasiz? Kelishamizda. Hurmatli obunachilarimiz, Moskvich so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, mana Moskvichni ham ko'rasizlar. Zangor rangdagi Moskvich. Gazi bor, metan gazi. Shinalari, shina tugabdi, tamam, almashtiriladi. Salon holati. Yili necha dedingiz aka? 87. Bir qator bo'yalgan. Aha, bir qator kraska. Kraska bo'lgan, a? Qatilgan joylari qanaqa? Qatilgan joylari yo'q. 87 yil aytdik, narxi qanaqa bo'lishi kerak? 8 million kami. 8 million kami bor. Kami bor. Qancha o'tib berasiz? Qancha kelishlar? Yo'li bilan qilib berasiz. Yo'li bilan qilib berasiz. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi Moskvich avtomashinasi bu ham
Zangor rangda. 1991 ekan mashinaning yili. 1991. Gaz qo'yib qo'yilgan, metan gazi bor. Bir Salon o'rtoqlar. Salon doli. Salon ham sizlarga yumshoq. Aka bu o'rtasini qarayda mashinani o'rtasini. Ana o'tarani qaravering. Bular mashina. Ya ko'rdingizmi? Ko'chib bo'lgan joyi yo'q mashina. Qayga ketgan joyi yo'q deyshtan mashina. Nima deysiz? Tekshirib olishyapti ustalar aka. Ha, tekshirib olaveradi bemalol. Motor korobka bo'z hamma yo'q o'zi. Metan gazi. Qayg'i holati. Buraya baqmoch bo'lib keladi. Zapaskasi ham bormikan tog'a buni? Bor zapaskasi. Beriladi zapaskasi. Beriladi. Tomondan beriladi. Qocha olmaslik kerak ha minganda. Kalta yegan joylari qanaqa? Yo'q. Kalta yegan joy yo'q? Yo'q, ya mashina butun, etagi. Nahilish buni. Endi bozorga qarabda bilmayman, 15 deyapmiz. Yo'q, bo'lishini aytaverasiz, kammi? O'zingizni mujallasiga qaytsangiz, olaman degan odam shunga hisobini qiladi o'zini. Endi 15 deyilyapti. Endi magazin bo'lgan, magazin bo'lsa bozor. Kelishiladi. Kelishiladi. Bo'ldi. Kami bor. Kami bor, 15 million so'ralyapti. 15 million. O'rtoqlar, hurmatli obunachilar, Farg'ona avtomashina bozorida mana navbatdagi pul topar avtomashinalar. Moskvich Pirojkovo 85. 85-chi yil aka. Motor qismi gaz bor, metan gazi. 100 talaga metani? Ha, 100 tali. Skoch bor. Motor qanaqa aka? Muammo yo'qmi? Yo'q, ishi. Ekan nima? Yemaydi yo'q. Yo'q yemaydi. Pul topishga tayyor, ha? Suyaklari butun mashina. Tayyilini o'qib qo'yilgan, chexol ham taqilgan. Pul topar mashinalardan so'raganlar bo'lsa, mana shunga qiziqasizlar. Kerakchi o'ziga bort qismi. Balonlari ham yaxshi ekan. Balonlari yaxshi. 1 tonna atrofida ko'taradi bular. 2 tonna. 2 tonna. Nima qo'ydirganmiz? Mana qo'ydiriladi-yu, tagiga hali. Nagruzkani ushlashga. Prujina qattiq prujina qo'ydirishadi-ku. Bunda qo'yilgan. Aka, narx qanaqa buni? Buni 15 million narxi kamaytiril kelishilgan holatda tushib beriladi. 15 million so'ralyapti. Ha, 15 million so'ralyapti. Kami bor. 85-yil. Qanchalar atrofida bitib qoladi endi ish? Olaman deganlar bo'lsa qiziqishatdi. 12-12.5 da atrofida bitib qoladi. 12-12 atrofida bitib qoladi. Dokumentda muammo yo'q, aka. Ha, muammo yo'q. Muammo yo'q. Tepasiga ham bemalol ko'tarar ekan, og'ir narsani ham taqvat qilingan ekan. 2 tonna, 2.5 tonna olaveradi. Ismim Doniyor. Doniyor aka. Doniyor aka, bog'lanish xohlasa, xohlasa qiziqqanlar bo'lsa, xudo xohlasa. Hisobini. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozorida navbatdagi pul topar avtomashinalar. Vito oq rangda 2008-yil ishlab chiqarilgan. Dokumentida 1 tonna. Balonlari ham zimniy balon. Holati yaxshi endi. Tiletniga almashtiriladi yoki yurilaveradi. Salon o'rtoqlar, o'yna knopkasi. Paravegrovkalar. Paravek qancha ekan aka? 300. 312 ming. 312 ming. 6 tali karobka bular aka. 6 tali karobka deyapsizlar, bor. Salonlar kojinni. Padagriv bormi ularda? Salon istedimi? Padagriv yo'q. Padagriv yo'q. Nechta so'ralyapti aka? 11 deyapmiz aka. 11 so'ralyapti, kami bor. 11 ming kami bor. Yo'li bilan qilib beriladi. Dokumentda muammo yo'q. Dokument. Pul sanash bo'ladi, o'tib beradi. O'zi ham toza dokument deyapti. Kraskasi ham yo'q. Yo'q, toza. Biz ko'rib o'tsak. Bort qismlari. Bort qismlari to'g'ri. Kraskasi toza deyishdi, ichki holati ham yaxshi. Hurmatli obunachilarimiz, pul topar avtomashinalardan navbatdagisi Hyundai Porter'ni birinchi chiqqan vipskalarni eksport varianti deyishdi. Ishlab chiqarilgan yili 2007 ekan. 2007-yil ishlab chiqarilgan, oyna knopkalari bu joyda. Luks. Paralari luksmi bu? Tagi linoni bo'lmagan ekan. Yo'q, yo'q. Qoplamada ekan-a? Zavodskoy, nimada? Turba nimasi? Turbina motor. Turbina motor. Bu hozir turishi non tosishga moslashgan ekan-a, qilib tosigani. Hozir bort qismini ko'rsatsa. Qancha probegi buniki? 200 ming.
205 ming. Yiliga nisbatan ozlaydi 205. Shuna holatlari yaxshi. Hozir bort qismlarni ko'rib chiqamiz. Xilat toshigani moslashgan mana. Buni olib tashlasa ham bo'ladi, ishda yukka moslagani. O'zi zavodskoy 1 tonna ekan. Buni ochmaymiz ekan, ochmay qo'yamiz. Mana berkasi, berkasi bunday. Sizga ma'lumoti bor mana shu joyda berkasida mana bunday. Ha, 0951. Aka, buni urilgan joylari qanaqa? Svejiy mashina, aka. Yaxshi? Radnoy deydi. Radnoy. Narxi nech pul? 5.5 ga beramiz. 5.5 ga berib yuborasiz. Kamichi? 2007, kami yo'q. Kami yo'q. Probeg aytdik, yilini aytdik. 5.5 so'ralyapti, kami bor. Dokumentda muammo yo'q. Sraz o'tkazib berilaveradi. Sog' bo'ling aka. 2011. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi pul topar mashinalar. Kia Bongo 2011-yil ishlab chiqarilgan. 1 tonnaligidan, dokumentida 1 tonnalik, mana tepasida refrigerator bilan. Bundan buyog'iga mana shu narsa juda foyda beradi. Mahsulot toshishlarda. Dizelda, gaz. Gaz emas, dizelda. 250 ming probeg mana ko'rinib turganmiz tabloda. 5 talik karobka. Bida tizimda bor ishlab turibdi. Kojin necha qo'l? O'yna knopka. Radnoy kraska, urilgan joylari yo'q aka. Balonlari, sizning zapaska baloni yo'q, ayirish xolos. Zapaskasi yo'q. Refrigeratorda nimasi yo'q? Priyul yo'q. Mana holati yaxshi lekin. Bort qismi bollari ham yaxshi. Refrigerator. Ichki qolatlari. Qaytarsam ishlamaydi. Endi ha ishlamaydi. Aga, buni narxi qanaqa ekan? 38.00. Buni bo'lish 8300. Bo'lish 8300. Bo'lish 8300. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. 30 beriladi. Buni prodajdaveniz bo'ladi-yu bular. Buni prodajdaveniz bo'ladi. 1 yil o'tkazib bo'lmaydi-yu bular. Buni sizcha aka? Yo'q, shundan 2013. Bu 2013. Bir xil. Buni ham kraskasi yo'q. Toza. Buni narxi qanaqa? Buni oxiri 10500. Oxirgi narxi 10500. Qiziqqanlar bo'lsa yoki 2011 yoki 2013, ikkovi ham bor. Bir xil. Dizel motor bez nomer, gazga ruxsat olingan. Gazga ruxsat olingan. Hamma yo'q nahadu. Gaz qo'yamiz. Nomlariga ham olib keltirib berasiz. Kelishiladi ularni. Telefon bilan bog'lanishsa, sizlar bilan kelishiladi. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan mana bunaqangi Hyundai Starex mikroavtobusi. Pul topishga bu ham tayyor holatda ekan. 10 kishilik, 11 kishilik 10 ta odam oladi, demak, shoper bilan 11 ta. Pul topishga tayyor. Holatlari yaxshi deyshti. Balonlari ham. Balon holatlari ham yaxshi. 2007 ishlab chiqarilgan yili. Mana bu joyda oynak knopka, Baku gidrografikasi. Ichki saloni. Buni qulaylik bor barlari tushar ekan. 5 talik karobka. Magnitofon. Juda mana media tizimi gidrografikasi 170 ming yuribdi, 170 ming. Qonli kojinni ichki holda orqa qismlari urilgan joylari yo'q aka. Toza. Ma'lumotlarni joyidan bir o'qib beraman mana. Mikroavtobus Hyundai Starex yil 2007, probeg 170 ming, standart rangda, kraskasi toza ekan, holati a'lo deyishgan. Balonlari yangi. Namangan shahridan metan gazi bor, 65 talik ikkita propan ustunka qilsa ham bo'lar ekan. Telefon nomerlari 99 897 376 50 55. Aka, narxini nechpi so'ralyapti aka? 12 so'ralyapti. 12 so'ralyapti? Kami bor? Kami bor. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda.
Qancha qiziqishyapti bozor? Endi qiziqyapti. Mujarga yetib olgan. 10 tepasida. Unaqa bo'lmaydi. Kelishtirib berasiz yo'li bilan. Telefon nomeringizni aytdim aka, varaqda meni o'qib. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishadi. Dokument tomonmi yo'q? Yo'q. Dokument tomonmi? Generalni emdi, bo'lgan joyda bitadi akasi. Sog' bo'ling aka. O'rtoqlar, Farg'ona avtomashina bozoridan Labo kutganlar bo'lsa, 1993-yilda ishlab chiqarilgan arzonroq Labo. Turtopar mashinalardan navbatdagisi. Dinoni qo'yib qo'yilgan tagi, chiqollari ham yaxshi holatda, bunaqangi ko'jarlash chiqol. Turtopar mashinalar pianer mikrofoni bor ekan. 250, 93 ekan, to'g'ri? 93. 93. 250 probeg ekan, ishlayapti spidometr. Yo, to'xtaganmi? Ishlayapti. Shinalar o'rtacha, oldi shina holatlari oldi balonlar tomon bo'libdi. Oldi balon almashtirib olinadi, bort qismi. Gazi bor. Metan gazi. Buni kichkinasidanmi? Narxini nech pul ekan? 5.5. 5.5 ming so'ralyapti. Kami bor. Qancha kam aka? Ay, kelishaveramiz, kelishaveramiz. Kelishiladi, yo'li bilan qilib beriladi. Qancha so'rashyapti bozorga? 5dan tepada so'ralgan. 5dan tepada so'ralgan. 5.5 ozgina o'tib berasiz, xolos. Hurmatli obunachilarimiz, Farg'ona avtomashina bozoridan tayyorlagan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugun harakat qildim ko'proq so'ralgan avtomashinalar narxlari bilan tanishtirib o'tishga. Telegram kanalimiz ham ishlab turibdi, aytib o'tganimdek, videoni boshida aytib o'tdim. Manzil videoni opisaniyasida bo'ladi. Do'stlar, keyingi videorolikni kutib qoling. Xayr, sog' salomat bo'ling.